Andijon shahar Sharxon kurgudan o'tganingizdan keyin yo'lni bo'yida mana Andijon mebel markazi ochilgan. Andijon mebel markazini 9B bo'limidamiz. Andijon shahar Andijon mebel markazi. Yangi yilga mana xudo xohlasa tayyorgarliklar kuchlik. Qani cholinchi boboy. Yangi yil boshlandi, xudo xohlasa. B bo'limida kirish joyi. Mana o'zi, xudo xohlasa. Qorbobo mana shunlarni cholib, archalar bezatilgan. B bo'limga mana kira olishda chap tarafda, xudo xohlasa. Stol stullar, yakkali stol stullar, mana partalar, televizor postavkalar, shkaflar, knижный shkaflar, одноtumbalar, mana donali stullar, aeroport uchtasi bittada. To'qima stollarimiz ham bor, chinor ishlab chiqarish, xudo xohlasa. Toshkent zavod, Xitoy Siriyoda ishlangan 6ga 1. Xo'p, mana partalar bor, boshlang'ich sinflardiki, katta sinflardiki. Endi mana bog'chalarga stollarimiz bor. Yumshoq kreslolar bor. Mana xudo xohlasa rahbarlarga yumshoq kreslolar bor, ligirovka bo'ladi, vakuumlik, orqa oldi o'ynaydi, past baland bo'ladi. Kuxnalarga mana oddiy temirdan 6 talik. Mana kelinglar. Xudo xohlasa nomerlarimiz yozilgan. 4 taliklari ham bor, 6 taliklar va xohlagan ranglarda bo'ladi. Xudo xohlasa mana balotiy, qora, seri, ko'k, har xil ranglardan bo'ladi, xudo xohlasa. Oq bo'ladi. Yo'lama televizor postavkalar har xillari bor. Mana xudo xohlasa kimga stol stul kerak bo'lsa bemalol kelishingiz mumkin. Telefonlarimiz shu 111 1037. Stol stullarimiz donaga ham sotilaveradi, komplekt ham sotilaveradi. Mana 4ga 1, 6ga 1 deymiz. Xudo xohlasa kelinglar, mana shu do'kon bizniki, xudo xohlasa. Kutib olamiz. B blokda mana eshigimiz, xudo xohlasa. B blokka mana kirishingiz bilan chap tarafda.